Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Xalqimizda sevgi yosh tanlamaydi degan naql mavjud. Ba'zida ushbu naql hayotda haqiqatdan ham yuz beradigan voqealarga bevosita aloqador bo'ladi. Biroq aniqki, kelin tomon kuyov tomonga qalam puli beradigan holatlarda emas. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Mazkur ajabtovur voqea Xitoyning Xaynan shahrida sodir bo'ldi. Ushbu tasvirda siz baxtli kelin-kuyovlarni ko'rib turibsiz va kelin-kuyovdan ancha kattaligi yaqqol bilinib turibdi. Tasvirda ko'rib turgan ushbu kelin-kuyovning onasi, ya'ni o'z qaynonasidan 1 yoshga kichik, kuyovdan esa atigi 15 yosh katta. 23 yoshli navqiron yigit 14 yoshli o'g'li bor ushbu 38 yoshli ayolning nimasiga uchdi ekan deb so'rashingiz mumkin. Ushbu savolning javobi ham har doimgidek oddiy, ya'ni ayolning pullariga. O'z ona shahrida ushbu ayolni malika deb atashadi. Mazkur 38 yoshli ayol anchayin badavlat xonim hisoblanadi va o'z boyliklarini u muvaffaqiyatli ko'chmas mulk biznesi orqali orttirishga erishgan. To'y lavhalaridan shu narsa yaqqol ko'rinib turibdiki, ayol o'z qimmatbaho taqinchoqlarini har qanaqasiga ko'z qilishga harakat qilmoqda. Bevosita to'y marosimiga esa ushbu ayol kuyov bilan birga sport avtomobilida tashrif buyurgan. Ushbu malika o'zining yosh qirolini yaqindagina uchratdi va oqibatda undan homilador bo'lib qoldi. Ular bo'lajak shahzoda munosib oilada dunyoga kelishi kerak degan fikrga kelishdi va o'z munosabatlarini qonuniylashtirishga qaror qilishdi. Avvalgi kuyovning yaqinlari mazkur to'yga va umuman ushbu ayol bilan munosabatlarga qarshi edilar. Biroq kuyovning ota-onasi kelin tomonidan 5000 yuan miqdorda qalin puli hamda 660 ming yuan naqd puli olishganlardan so'ng ular o'z fikrlarini o'zgartirishdi. Shuningdek, ularning tasarrufga ayol bisotdagi ko'chmas mulklar va hatto dabdabali Ferrari avtosi ham o'tib ketdi. Aynan ushbu sovg'a salomlardan keyin kuyovning ota-onasi ularning o'rtasida chin muhabbat borligini payqashdi va mamnuniyat ila o'z roziligini berishdi. Ko'plab internet foydalanuvchilar ularni to'ylari bilan tabriklashlariga qaramay, aksariyat insonlar ushbu nikohni haqiqiy va kuchli muhabbat tufayli qurilganiga shubha bilan qarashmoqda. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.